Ko'proq olgan kelishadi. Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 15-iyun, haftaning yakshanba kuni, 2025-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatmoqdamiz. Xo'p. Bular nech puldan deyapsiz? 6,5. 6,5 ming so'mdan ekan. Pachka sotiladi. Pachkada nechtadan? 10 dona. Pachkada 10 tadan ekan. Materiali Habba. HB ni yupqasidan, a? Yaxshi. O'zingiz ishlab chiqarasiz. Necha yoshga tushadi bu? 3-4 yoshga tushaveradi. 3-4 yoshga tushaveradi deyishyapti sotuvchini o'zi. Nomeringiz? 91lik, Telefon nomerlari 91lik 151, 151 21 57. 21 57. Aloqadaman. Kunduzi telefon qilaverasizlar. Kechasi ham qilaversin, bekorchiman kechasi. Kelmay yotadi. Hop. Kechagi gaplashgani ham telefon qilaversin. Mana arzon kiyimlardan. Gaplashgani ham qilaveradi. Rasvetka qilib ham terib beraversa, bir pachka qarang, bir pachka olyapti kimdir, har xil rangidan qilib beraverasiz, a? 10 dona olsa, Bo'laveradimi shunaqada? Yaxshi. Misol uchun hammani ko'nini oladi. Aytaylik, mana bu pachkani ichida hozir mana sariqmi, mana shumi? Aynan shunaqa bo'lmas ekanda, endi xohlasangiz shunda olaverasiz. Xohlasalaring mana yashildan, ish qilib har xil qilib yig'ib beraverar ekan. Hammasidan doim bo'ladi.